Assalomu alaykum, Azamjon o'z kanalining hurmatli obunachilari. Bu kanalni biz yangi ochdik. O'zimizni mollarni qo'yib turgani. Bittadan like bosib, obuna bo'lib kuzatib tursalaring, har yangi partiya kelsa qo'yib boramiz. Mana. Bugungi nojirlarimiz kelgan. Obuna bo'lib tursalaring, mana shu kanalimiz kuchaysa, narxlarni yengil-yengil qilib qo'yaveramiz. Mana shu yerda 9 ta nojin. Biri 15 dan boshlanadi bo'yi. Birinchisi, ikkinchisi, uchinchisi, to'rtinchisi, beshinchisi, oltinchisi, yettinchisi, sakkiz, to'qqiz. Mana shu to'qqiztasi bir joyga bo'lsa, 13 million 500 dan kami bor. Bo'yi, bunisi biri 10 santimetr, kattasi biri 15 santimetrgacha. To'liq videosini tashlab beramiz, kimga bitta, ikkita yoqqan bo'lsa. Bu yerda oltitasini bitta qo'yamiz. Biri 10 dan biri 5 gacha. Ikkita, to'rtta, oltitani bir joyga olganga 12 million 800 mingdan yana xayri bor. Ichkarida yana mollarimiz bor, novvoschalar. Mana bunisi bo'yi biri 30 santimetr, 30 million so'm kami bor. Mana ikkitasi biri 8 santimetrdan 14 million ozroq xayri bor. Bitta kichkina 12 million kami bor. Доставка O'zbekiston bo'ylab. Bu bitta ena bola bor, simmental. 55 million so'm kami bor, bolasi xunojin.